Kuzatuvchilar, mana bugungi kaytovimiz Airfieldni uchinchi выпуска si. Bunda shunday xatolik beryapti: BC HL ошибка chiqyapti. HL ошибка si nimadan bo'ladi? Ko'pincha sistema tiqilishidan. Sistemani tekshirdik, sistemalar ochiq. Сушилка edi, сушилка si ham ochiq ekan. Uchinchi muammosi NDS datchik deyiladi. NDS datchikda muammo bo'ladi. Shunaqangi NDS datchiklarni almashtirib, tekshirib, hozir qo'yib ishlatamiz. Mana o'zidagisi. NDS datchik bo'ladi birinchisi, tepadagisi, ikkinchisi bu unchalik rol o'ynamaydi. Buni ham rol o'ynaydi, haroratlarni tekshirib, normalizatsiya qilib turadi. HL ошибка sini berganda o'sha ajratgandan keyin qizib ketadi. Qozonxonada suv qizib ketganda ajratadi, qaytib qo'shmaydi. Yoki qo'shgan taqdirda ham ko'p shunaqangi holat uchrasa, shuni almashtirib ko'rish kerak bo'ladi. Birinchi navbat yengilroq ishidan boshlash kerak. Datchigimizni hozir almashtirdik. Boshqa yangi datchik qo'ydik, o'zini eskisi mana. Xo'p, endi tokka tiqib tekshiramiz. Kotyolimiz yondi. Alolar normada ishlayapti. Harorat ko'tarilishini tekshiramiz. Agarda harorat juda tez ko'tariladigan bo'lsa, sistemadan tiqilish bo'layotgan bo'ladi. Yoki mana qarangiz, 60, 61, 62. Mana уже normaga tushib boshladi. HL ошибка bermasligi kerak hozir qizigan holatdagi.